suiqasd qarori makka huvullab yotardi go'yo musulmonlardan hazrati abu bakr ali suhayb hamda qamab qo'yilgan va taziq ostidagi yana bir necha kishigina qolishgan lekin ular ham bu yerni tark etadigan kunlarni orziqib kutishardi qurayshlik zodagonlarning boshi qotdi bu ko'chishga ular befarq qarab turolmas edilar mazkur muammoni uzil kesil hal etish uchun dorun nadbada jiddiy bir yig'ilish o'tkazdilar majlisga bani hoshimdan faqat abu lahabgina kiritildi jami yuzga yaqin mushrik to'plandi abu jahl udba shayba abu sufyon umayya nadr abul baxtariy zama hakim nubayx munabbih ibn hajjoj va shunga o'xshaganlar majlisning to'rida birodarlar deya gap boshladi abu jahl ko'rib turibsizlar muhammad yo'ldan ozdirgan kishilar birin ketin oramizdan ketdilar o'zlariga Yasribdan boshpana topdilar ertaga muhammad ham ularning orqasidan yo'lga tushishi balki u yerda biz bas kela olmaydigan bir qo'shin to'plashi mumkin ular yasribda zaiflashib qoladilar bu yerda ming bir mashaqqat ichida yuritgan davolardan voz kechadilar degan bema'ni xayollarga berilib yurmanglar tag'in xo'sh bu bilan nima demoqchisan demoqchimanki muhammad hali ham oramizdadir agar bu yerdan chiqarib yuborsak ortiq uni qo'lga tushirishimiz va undan o'chimizni olishimiz mumkin bo'lmay qoladi darhol uzil kesil bir qarorga kelishimiz kerak bu masalada sizlar qanday fikrdasizlar har kim fikrini tortinmasdan ochiq oydin bayon qilsin dastlab abul baxtariy so'zladi uning oyoq qo'llarini kishallab qamab qo'yaylik to o'la o'lguncha hibs hayotini kechirsin zuhayr va nabiyg'a kabi shoirlarning kunini solaylik boshiga bir chekkadan ovoz chiqdi to'g'ri fikr emas bu gap tashlagan kishi eshikka yaqin bir joyda o'tirar edi yaxshi kiyingan ammo hech kim uni tanamas edi kimsan o'zing ey qariya deya so'rashdi najiddanman shahringizga bir yumush bilan kelgan edim ushbu yig'ilish haqida eshitdim fikrlaringizni bilish va zarur bo'lsa birgalashish uchun shu yerga keldim u holda bu fikr nimaga noto'g'ri nə ekanini tushuntir uni hibsga olsangiz ko'p o'tmay yashribdagi do'stlari bundan xabardor bo'ladilar ular ustingizga yurish boshlab to muhammadni qutqarmagunlaricha sizlar bilan urushaveradilar buning oqibati yaxshi bo'lmaydi gaping to'g'ri ey qariya asfat ibn robiya so'z oldi men uni makkadan haydab chiqarishni taklif etaman bizdan ajralsin bizni o'z holimizga qo'ysinda xohlagan tomoniga ketaversin qariya o'rnidan sapchib turdi bu ham bo'lmaydi shuncha yildan beri unga taziq o'tkazdingiz foyda berdimi tobora ishi ilgariladi xolos endi agar taziqdan xalos bo'lsa butun arab qabilalarini qanday qilib o'ziga bo'ysundirib olganini bilmay qolasizlar bu yerdan ketib kuch qudrat yiqqach odamlarga yetkazgan ziyon zahmatlaringizni unutib shunday qoldirib ketadi deb o'ylaysizlarmi utba ibn robiya ma'lum bo'ldiki sen juda aqlli tajribali kishi ekansan yaxshisi eng ma'qul fikringni o'zing ayta qol dedi qariya vazminlik bilan javob qildi albatta men ham fikrimni bildiraman faqat yana kimdan qanaqa fikr chiqadi bilmoqchiman shuni abujahl so'z oldi xudo haqi men hech biringiz kutmagan bir taklifni o'rtaga tashlamoqchiman xo'sh qanday taklif ekanu har bir qabiladan aslzoda mard bir yigitni tanlab olamiz ularning hammasi baravariga qilich bilan hujum qilib baravariga zarba tushiradilar shu bilan bu masalaga chek qo'yamiz uning qoni to'kilgani uchun hamma qabilalar birdek javobgar bo'ladilar shunda abdumannof o'g'illari ham buncha qabilaga qarshi intiqom davosi bilan chiqishga jur'at qilolmaydilar tovon haqi olishga rozi bo'lishdan o'zga chora qolmaydi biz ham tovonini to'laymizda butun mushkulliklardan qutulamiz qo'yamiz qariya sevinib ketdi mana bu boshqa gap bu Bo odam juda to'g'ri gapirdi eng ma'qul yo'l shudir boshqa har qanday chora tadbir zoya ketadi insoniyat tarixida eng razil eng malun qaror shu tariqa chiqarilgan edi abu jahl bilan o'sha malun qariya majlisni o'zlari xohlagan usulda olib borib ko'ngillaridagi rejani tuzishdi alloh taoloning muborak bayti yonida allohning eng suyukli bandasi eng buyuk payg'ambarining o'lim farmoni imzolandi ustiga ustak dorun nadva deb ataladigan bu bino rasululloh sallallohu alayhi va sallamning katta bobolari qusay tomonidan xalqning muhim masalalari hal etiladigan joy o'laroq qurilgan edi abu jahl so'zda davom etdi u holda darhol harakatga o'tish darkor masalani shu bugun kechasi yo'q, hal qilib qo'ya qolaylik hamma o'z qabilasidan bittadan vakil sifatida mart yigitni ko'rsatsin kimdir davradagilarni ogohlantirdi zinhor bu yerdan biron shivir tashqariga chiqmasin bugun biz uchun so'nggi fursatdir og'izlar mahkam berkitildi aqllar mard yigitlarni qidira boshladi dorun nadva eshigidan horg'in bo'lib chiqdilar endi muhammadning kuni bitdi degan xayol og'ushda mushriklar uy uylariga tarqaldilar najitlikman deb da'vo qilgan u malun qariyani o'sha kungacha hech kim ko'rmagan tanimas edi o'sha kundan keyin ham makkada boshqa ko'rinmadi yo muhammad bu kecha har doim yotadigan to'shagingda yotmasliging kerak jabroili amin bu ilohiy amrni yetkazib qurayshliklarning mashhum qarorlarini xabarini bildirdi yasrib shahriga hijrat qilish farmonini keltirdi isro surasining 80 oyati o'laroq qur'ondan o'rin olgan oyata karima payg'ambarimiz sollallohu alayhi wasallam, va sallam qalblariga singdirildi va ayting ey rabbim meni durust bir kirish bilan yangi yurtimga kiritgin durust bir chiqish bilan eski yurtimdan chiqargin hamda men uchun o'z dargohingdan madadkor bir quvvat ato qilgin payg'ambarimiz muhammad sallallohu alayhi vasallam Hazrat alini chaqirdilar bu kecha mening to'shagimda sen yotasan yashil rangli choyshabimni yopinib uxlaysan ular senga hech qanday zarar yetkazmaydi dedilar so'ngra hijrat farmoni kelganini bildirdilar uylarda mushriklar omonat qoldirgan ul bul qimmatbaho ashyolar bor edi bitta bitta ko'rsatdilar egalariga topshirishni uqtirdilar shundan keyin peshin payti uydan chiqib ketdilar ko'chalarda hech kim yo'q edi qaylula vaqti bo'lgani uchun hamma soya salqinga chekingan edi otajon rasululloh sallallohu alayhi va sallam keldilar Hazrat abu bakr hayajonlanib o'rnidan turib ketdi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bunday paytda keladigan odatlari yo'q edi har holda juda muhim ishlar bo'lsa kerak rasululloh sallallohu alayhi va sallam ichkari kirdilar muborak chehralaridan jiddiy bir voqea yuz berganini uqsa bo'lardi Xoli qolsak yo abu bakr dedilar Hazrat abu bakr asmo bilan oyishaga qaradi bular mening qizlarim yo rasululloh andisha qilmasangiz ham bo'ladi Nabiy akram sallallohu alayhi va sallam o'tirdilar alloh taolo menga makkadan chiqish va yashribga ko'chish iznini berdi dedilar unda sizga yo'ldosh ham tayin etilgandir ha yo'ldosh ham tayin etildi hazrati abu bakrning ko'zlaridan tirqiragan yoshlar uning sevinch darajasini ko'rsatar edi oyisha shu kunga qadar odam suyunganidan yig'lashini ko'rmagan hozir ilk bor ko'rib turishi edi yo rasululloh mana bu ikki tuyani shu safar uchun boqib kelayotgan edim xohlaganingizni tanlab oling rasululloh sallallohu alayhi va sallam bosh tortdilar men meniki bo'lmagan tuyaga minmayman o, u holda mendan sovg'a bo'lsin yo rasululloh dedi abu bakr sovg'a sifatida ham qabul qilmayman shunda abu bakr holni tushundi va men ularning ikkalasini sakkiz yuz dirhamga sotib olgan edim dedi nabiyi muhtaram sallallohu alayhi vasallam to'rt yuz dirham to'lab tuyalardan birini tanlab oldilar bu tuyamga kesik quloq otini beraman dedilar safar rejasi pishib olingach payg'ambarimiz uylariga qaytdilar rasuli akram sollallohu alayhi vasallam ketganlaridan keyin abu bakr kelishuvga binoan abdulloh ibn urayqitnikiga yo'l oldi u makka yasrib yo'lini juda yaxshi bilardi abu bakr kelganida u qaylula uyqusini olib yotgan ekan uyg'otildi ichkaridan ovoz berdi kim u eshigingni ochgin keyin ko'rasan kimligimni dedi abu bakr sal o'tmay eshik ochildi ostonada abdulloh ibn urayqid paydo bo'ldi xavotirda chiqqan bo'lsa kerak eshigi tagida turgan abu bakrni ko'rib chehrasi sal ochildi ichkariga taklif qildi yakkama yakka -yak gaplashish mumkin bo'lgan xilvatroq joyga o'tsak dedi abu bakr abdulloh jiddiy bir masala muhokama qilinishini angladi xilvatroq joyga o'tdilar bu yer xoli ko'ngling xotirjam bo'lsin yo abu bakr dedi abdulloh shunday bo'lsada hazrati abu bakr pichirlab dedi bizni yasribga boshlab borasan qachon uch kundan keyin juda soz necha kishisizlar ikki kishi ikkinching kim muhammad ibn abdulloh tushunarli ammo bu gap ikkalamizning o'rtamizda qolishi kerak menga ishonaver yo abu bakr Hazrat abu bakr o'zi bilan birga ikki tuyani ham yetaklab kelgan edi bu tuyalar hozircha seni uyingda qoladi 3 kundan so'ng erta tongda ularni yetaklab borib bizni savr tog'idagi g'ordan olasan va birgalikda yo'lga chiqamiz kelishdik yo abu bakr demak 3 kundan so'ng dushanba kuni erta tongda savr tog'idagi xorda. oqshom qorong'uligi cho'kishi bilan habibi akmal sallallohu alayhi va vasallamning uylari qurshab olindi Dorun nadvada majlis o'tkazganlarning ko'plari shu yerda hozir bo'ldi ehtimol to'satdan hujum qilish rejasini tuzgan bo'lsalar ajab emas qo'liga qilich olgan mard yigitlar ham tanlangan bitta ikkita bo'lib burchak burchaklarga o'tirib olishgan edi abu jahlning jag'i tinmas baland va kinoyali ovozda ey haloyiq muhammadga iymon keltiring agar uning yo'lidan yursangiz arablar va arab bo'lmagan insonlarga hokim bo'lasiz iymon keltirmasangiz o'lgandan so'ng jahannamda yonib kul bo'lasiz gaplarim hazil emas jiddiy o'ylab ko'ring deb baqirardi rasululloh sallallohu alayhi va sallam ichkaridan javob qildilar ha bu gaplarni men gapirdim jahannamga kiradiganlardan biri esa sensan ehtimol suyukli payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ularga uyda ekanliklarini yana bir bor bildirib qo'yish uchun ovoz bergandirlar bir muddat o'tdi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hazrati ali bilan oila a'zolari bilan xayrlashdilar eshikni ochdilar yosin surasini o'qidilar xo'sh uy atrofini o'rab olganlar nima qilishdi hech nima ular xususida va biz ularning oldilaridan bir to'siq parda ortlaridan bir to'siq parda qilib ularni o'rab qo'ydik bas ular ko'ra olmaslar oyatida bayon etilgan hodisa ro'y berdi chindan ham ularni g'aflat bosib payg'ambarimizning chiqqanlarini hech kim payqamay qoldi go'yoki ular boshqa bir olamda payg'ambarimiz boshqa bir olamda bo'lmasa shundoqqina yonlardan o'tib ketdilar oyoq tovushlarini ham hech kim eshitmadi hazrati <kritic> abu <language> bakr midja qoqmay rasulullohni kutib o'tirardi bu kecha hayotining takrorlanmas eng aziz safarga chiqajak payg'ambarlar imomiga <Glen off> yo'ldosh bo'lish sharafiga muyassar bo'lajak edi ikki ko'zi yo'lda kech bo'lib hamma yoqqa sukunat cho'kdi mo'ljaldagi vaqt yaqinlashgani sari hazrati abu bakrning qalbidagi hayajon tobora kuchayar pues, iymon to'la yuragi tobora tez tobora toshqin ura boshlagan edi ko'zlari qorong'ulikka tikilgan nihoyat uzoqdan bir sharpa yaqinlashib kelayotganini ilg'ar ilg'amas qo'lini ko'ksiga bosdi darhaqiqat hayajonlanishga haqli edi chunki kelayotgan kishi olamlarning sultoni hidoyat imomi edi rasululloh sallallohu alayhi va sallamning eshikni taqillatishlariga hojat qolmadi marhamat qiling ota onam sizga qurbon bo'lsin yo nabiy olloh deya abu bakr ostonada yoq kutib oldi Hazrat abu bakr yiqqan bor pulini hamyoniga soldi ozroq yegulik narsa ham oldi uyning orqa tomonidagi bir teshikdan ketma ket chiqdilar va makkaning janubi g'arb tomonida joylashgan savr tog'i tomon yo'l oldilar toqqacha uch chaqirimcha yo'l edi taxminan bir soatlarda bosib o'tsa bo'ladi ammo kecha qorong'u qo'llarida chiroq ham yo'q yo'lda iz qoldirmay ketmoqchi edilar shu bois rasululloh sollallohu alayhi vasallam ba'zan poyabzallarni ham qo'lga olib yurishga majbur bo'ldilar zimiston kechada yalang oyoq toqqa tirmashish oson emas g'orning og'ziga kelganlarida hazrati abu bakr ijozat olib ehtiyot uchun ichkariga avval o'zi kirdi qo'llari bilan paypaslab tekshirib chiqdi uyoq buyog'ini tuzatib o'tiradigan holatga keltirdi ichkarida yirtqich hayvon yoki zaharli hasharot bo'lishi mumkin edida so'ngra taklif qildi marhamat qiling yo nabiy alloh sultonu anbiyo sallallohu alayhi vasallam bismilloh deya ichkariga kirdilar sal o'tmay hazrati abu bakrning tizzalariga bosh qo'yib uyquvga ketdilar hayajon charchoq va baxtiyorlik mujassam bo'lgan bu daqiqalarning har bir soniyasi abu bakr uchun bir umrga teng bir umrga tatirli edi koinot yaratilganidan beri hech bir insonga bunday sharaf berilmagan bu saodat damlarini til bilan ifoda etish u yoqda tursin yuragiga ham sig'dira olmas edi birdan iliklarigacha qaqshatgan og'riqni his etdi bu og'riq saodat damlariga xalaqit berib qo'ymasinda deya orziqdi qimirlamay o'tiraverdi lekin butun vujudini titroq bosgan edi tizzasiga boshlarini qo'yib yotgan rasululloh sallallohu alayhi vasallamni bezovta qilmaslik uchun bu azobga dosh berishga urinardi akmali anbiyo sallallohu alayhi vasallam yuzlariga tomgan bir juft ko'z yoshdan uyg'onib ketdilar nima bo'ldi yo abu bakr titroq bir ovozda oyog'imni ilon chaqdi yo nabiyolloh deya javob qildi abu bakr qachonlardan beri sokin g'orda birdan g'ala g'ovur paydo bo'lishi inida yotgan ilonni bezovta qilgan tashqariga o'rmalarkan inining og'zini to'sib turgan oyoqqa duch kelgan edi bu oyoq abu bakrga tegishli ekanini u jonivor qayoqdan bilsin bu yoqqa uzat oyog'ingni dedilar sarvari koinot sallallohu alayhi vasallam bir kuni damashq safari chog'ida yura olmay qolgan tuyalarning oyoqlarini silab qayta quvvat baxsh etgan bu muborak qo'llar bu daf'a yori g'orning g'ordagi do'stining oyog'iga malham bo'ldi u zota sharif og'zilaridan ozgina tupuk olib ilon chaqqan joyga surkadilar og'riq taqqa to'xtadi damashq safari chog'ida bu qo'llar payg'ambar bo'lishni bilmagan muhammad ibn abdullohniki edi bugun esa sarvari anbiyo ekanini olamlarga rahmat o'laroq jo'natilganini bilgan saidul avvalin val oxirin imomul anbiyo val mursalin muhammad mustafo sallalohu alayhi vasallamniki edi ammo har ikkala marta ham bu muborak qo'llardan shifoni indirgan zot buyuk allohdir Hazrat abu bakr butun insoniyatni jaholat botqog'idan xalos etish uchun kelgan payg'ambarimizga benihoya minnatdorlik tuyg'ulari bilan boqdi ming tashakkur ota onam sizga qurbon bo'lsin yo rasululloh dedi ikki do'st o'z hayollari bilan band bo'ldilar hazrati ali yotoqqa kirib ustiga yashil choyshapni yopdi yotishdan oldin va ertalab uyqudan uyg'onganida payg'ambarimiz sallalohu alayhi vasallam o'qishni tavsiya etgan duoni pichirlay boshladi rab o'laroq allohdan din o'laroq islomdan payg'ambar o'laroq muhammaddan rozi bo'ldim men uchun boshqa bir ma'bud boshqa bir din boshqa bir payg'ambar yo'q allohim sening lutfu karaming bois oqshomga yetdik sening lutfu ihsoning bois kelgusi kunga yetishamiz sen bergan hayot bilan yashaymiz sening irodang bilan senin o'lamiz biz faqat o'zingga qaytamiz to'shakda rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hidlari bor edi bu muborak hiddan mast bo'lgan ali ko'p o'tmay qattiq uyquvga cho'mdi ali yotoqqa kirar ekan uning atrofida payg'ambarimizni o'ldirishga qaror qilgan mushriklarning aylanib yurganini va bu yerda yuzaga kelgan vaziyat o'ta jiddiy ekanini juda ham yaxshi bilardi bu to'shakka kirish bu choyshabni yopish bir jihatdan o'limga tik boqish demak edi biroq rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga senga biron zahmat yetkaza olmaydilar degan edilar bu bashoratga u o'zining ismi ali ekaniga ishonganday ishonar edi uni mana shu shartlar ostida habibi akramning to'shagiga yotqizgan buyuk alloh bu fidokorlikning mukofotini ham albatta ziyoda qilib berajak ulug' abu bakrga yoru g'orlik naqadar mislsiz bir sharaf bo'lsa mard va fidokor aliga rasulullohning to'shagida o'tkazgan bu kecha shunchalik qadrli edi amallar hisob kitob qilinadigan kunda eng ulug' fazilat sohiblari ham mana shunday beqiyos sharafga noyil bo'lgan abu bakr va alini ko'rganda barmoqlarini tishlab qolishlari ajab emas Hazrat ali bu muborak to'shakda xotirjam uxlar ekan Hazrat abu bakr ham tizzasiga rasululloh sallallohu alayhi vasallam bosh qo'yib yotganidan benihoya baxtiyor edi uyning atrofini o'rab olganlar hanuz rasululloh sollallohu alayhi vasallam uyda deb bilishar bunga shubha qilishmas edi zo'r hayajon bilan tong otishini kutishardi uyga kechasi hujum qilishdan ularni qaytargan narsa bir insonni uyda o'ldirish o'ta chirkin ish deb hisoblanishi edi qolaversa shoshishning zarurati yo'q qush bo'lsada uchirmaslikka bel bog'lab kelishgan edi ular bu yerga yillar davomida alangalanib kelgan intiqom o'tini shu tariqa o'chirishmoqchi edi axir baribir ushbu eshikdan chiqadi boshqa iloji yo'q o'sha damda bu gala bo'rondek yopiriladi bor kuchini ishga solib unga hujum qiladi shu tariqa 10 yildan beri har qanday qarshilikka qaramay yurtib kelingan davoga barham beriladi abu jahl qilichini siypaladi seni mana shu kun uchun saqlab keldim buni o'zing juda yaxshi bilasan dedi yigitlardan biri gap qotdi seni yordamingsiz o'zimiz uning masalasini hal etsakchi abu jahl bo'lmaydi demoqchidek boshini sarak sarak qildi uni qirq bo'lakka parchalasangiz ham bu qilich o'z vazifasini biladi muhammadga seningchalik adovat hissini tuygan boshqa bir odamni ko'rmadik yo abu hakam ishonching komil bo'lsin bundan keyin ham aslo ko'rmaysan xo'rozning qichqirig'i abu jahlning yuzida vahshiyona bir sevinch alomatlarini uyg'otdi bir burchakda kutib turgan umayya og'ir vazmin qadamlar bilan unga yaqinlashdi turaqol endi xo'rozlar qichqirdi dedi ha endi uning so'nggi uyg'onishi bo'ladi bugun ubay ibn halaf qattiq ovoz berdi ey muhammad tur endi qolgan uyquni u dunyoda davom ettirasan bu tongni u alohida hayajon bilan kutdi bu tong qilinadigan hujumda muhammadning o'ldirilishi o birda o'zi haqida imzolagan o'lim farmonining bekor qilinishi demak edi payg'ambarimizning bir paytlar sen meni emas men seni o'ldiraman deganlarini hech unuta olmagan qachon rasulullohning nomlarini eshitsa u seni o'ldirajak degan bir ovoz eshitilayotganday bo'lar edi u ham bu muazzam zafar nashidasidan bahramand bo'lish uchun kelgan ammo ich iq ichidan tinchlik bermayotgan bir tuyg'u uni biroz chekkaroqdan turib tomosha qilishga majbur etgan edi har holda agar u ham jon achchig'ida qarshilik ko'rsatishga urinib bu qarshilik asnosida tasodifan ubayni o'ldirib qo'yishi hech gap emas edida hayajon qanchalik zo'r bo'lsa ham vaqt har doimgidek o'z maromida o'tar edi ketma ket eshitilayotgan xo'rozlarning ovozlari quloqlarni teshib yuborgudek bo'ldi yer yuzi asta sekin yorisha boshladi shafaq ortida tug'ilayotgan quyoshni kutib olish tantanasi boshlangan edi go'yo tezroq chiqa qol endi quyosh sabr kosamiz to'la yozdiku tashvishlanma albatta chiqadi chiqadi va wa... so'zlarini davom ettira olmadi ichkaridan allaqanday sharpa tovushlari kela boshladi qo'llar qilichlarning sopiga yopishdi bir ozdan so'ng eshik ochilib ali ibn abu tolib ko'rindi abu jahl oldinga otildi ey sen kimsan bir ko'rayin nima meni tanimayapsanmi allohning qahriga uchragur seni juda yaxshi taniyman ammo u qayerda kim u amakingning o'g'li muhammad ibn abdulloh bu yerda yo'q yolg'on gapirma ey ali nima bizni laqma deb o'ylayapsanmi ishonmasang tekshirib ko'r abu jahl ichkariga qaradi chindan ham yo'q edi mushriklar telba bo'lib qolayozdilar asablar buzildi uning shu uyga kirib ketgani ham qaytib chiqmagani ham ayni choqda uyda yo'qligi ham haq edi vo ajabo shu uyga kirganini o'z ko'zim bilan ko'rdim manot haqqi ko'rdim kecha kechqurun gapirganini eshitmagan bo'lsam otamning boshi itlarga yem bo'lsin oqshomdan beri hayajon bilan vahshiy bir orzu bilan qilingan hisob kitoblar behuda ketgan edi alining yoqasiga yopishdi. qani gapir qayerga ketdi kecha kechqurun chiqib ketgan yolg'on gapirma kechadan beri shu yerdamiz yana tekshirib ko'rildi yana qidirildi ammo barcha urinishlar zoyi ketdi shu payt kimdir telbanamo baqirdi tezroq abu bakrni qo'lga olish kerak darhaqiqat payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularning nazarida abu bakr bilan birga bo'lishi mumkin edi hammalari o'sha yoqqa shoshilishdi eshikni asmo ochdi otang qayerda bilmayman darg'azab jahl o'zini tutolmay asmoning yuziga bir tarsaki tushirdi bu tarsaki asmoning qulog'ini yirtib yubordi ziragi ham qayoqqadir uchib ketdi zirak hali borib yerga tushmasdanoq ma'naviyat olamida bu voqea qayd etib qo'yildi asmoning daftarida ushbu tarsaki bilan bog'liq alohida bir sharaf sahifasi ochildi chunki bu shunchaki bir tarsaka emas edi allohning eng suyukli bandasini allohning eng ashaddiy dushmanlarining biridan mudofa etish yo'lda to'sqinlik qilgani uchun churilgan edi bu tarsaka uning mukofotini bevosita janobi haq o'zi berajak asmoni mamnun etajak kelganlar telbavori odamlar bilan u yerdan ham chiqib ketishdi ey xaloyiq, eshitmadim demanglar muhammad ibn abdullohni yoki abu bakr ibn xofani o'likmi tirikmi tutib kelgan odamga 100 tuya mukofot beriladi Garchi butun makkaga ushbu xabarni soldi oh koshka edi deganlar bo'ldi shundoqqina burunlarining tagida ekanligida masalasini hal qilmay endi g'ayratga minishibdida deganlar ham bo'ldi har bir qabiladan qo'lida qilich ushlay oladigan yigitlardan ikkitadan qurollanishdi hammayoqni ostin ustun qilib qidira boshlashdi mana sizlar qidirayotgan odamning izi mana bu bo'ladi yonidagisi esa hamrohiniki u holda ushbu izlarning ortidan olg'a mushriklarning yuzlarida mamnunlik ifodalari paydo bo'ldi ayni izlar ortidan tez tez yurib ketishdi izlar mana bu yerda tugabdi ko'pvaldirama dedi utpa ular qush emaski qanot yoyib uchib ketgan bo'lsalar iztopar bir muncha o'ylanib qoldi bu yog'iga yalang oyoq ketishibdi dedi yana ilgarlashdi. nihoyat savr tog'ining etaklariga yetib borishdi sekin asta toqqa tirmashib yuqoriga chiqa boshlashdi bu yerda ularning izlarini topish igna bilan quduq qazishga barobar edi shu bilan birga bu odam o'z ishining ustasi ekanini namoyish etar mukofot <tompa> tariqasida beriladigan yuzta tuya uning g'ayratiga g'ayrat qo'shardi rivoyatlarga qaraganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam do'stlari bilan g'orga kirib ketgach bir o'rgimchak kelib g'orning og'ziga in to'qib tashlagan ekan bo'lmaydigan ish emasdi bu Hazrat abu bakr rasululloh sallallohu alayhi va sallam xordiq chiqarib biroz rohatlansinlar deya jon kuydirib turgan bir pallada chaqqan ilon ham kimni chaqib olganidan mutlaqo bexabar edi g'or og'zini to'ri bilan berkitgan o'rgimchak ham kimga xizmat qilayotganini bilmasdi oyda yilda birov tasodifan kelib qolmasa inson zoti qadam bosmaydigan bunday joylarga o'rgimchakning to'r to'qishi albatta tabiiy bir holda bu o'rgimchak aynan ushbu vazifani ado etish uchun yaratilgan bo'lsa ham ajab emasdi hazrati abu bakr uzoqdan elas elas eshitilayotgan ovozlarni aniqlash uchun g'or og'ziga quloq tutdiyu peshonasidan sovuq ter tomchilari paydo bo'ldi tovushlar tobora shu yoqqa yaqinlashib kelar edi ko'p o'tmay bir necha kishi to'ppa to'g'ri g'orga qarab yo'naldi eng oldinda mudlijlik isquvar qolganlar uning ortida orada besh olti odimgina masofa qoldi yo rasululloh anavi odamlar oyog'iga qarasayam bizni ko'radi hazrati abu bakr haddan tashqari hayajonlanar ammo bu hayajoni o'zidan ham ko'ra ko'proq rasululloh uchun qayg'urayotganidan edi unga qarshi biron bir axloqsizlik qilib qolinmasin ishqilib unga biron ozor yetkazilmasinda degan tashvishda edi habibi akmal muhammad mustafo sallallohu alayhi vasallam biroz egildilar va o'ta vazminlik bilan hech siqilma alloh biz bilan dedilar hazrati abu bakr payg'ambarimizning ovozlaridagi matonatni ruhiyatlaridagi sabot va jasoratni ko'rib o'zini tutib oldi axir u payg'ambarimiz siqilma degan darajada hayajon va qo'rquvga tushgani shubhasiz edi g'or yaqiniga kelgan odam komil ishonch bilan qidirayotgan odamlarimiz mana shu atrofda shu yergacha kelganlari aniq lekin bu yerdan hech qayoqqa ketmagan bo'lishlari kerak dedi umayyo e'tiroz bildirdi bekor gap axir bu yerga odam oyog'i yetmagani shundoq ko'rinib turibdiku isquvar ham past kelgisi yo'q ammo bu odamlar qush emaslarki bundan buyog'iga uchib ketgan bo'lsalar tushunarli sen rosa charchabsan bu orada mushriklardan biri vaqtimizni zoya ketkazyapmiz deb qoldi istar istamas u yerdan qaytishdi izquvar işte. xamon shu yerda ekaniga aminman bu odamlar o'z öz o'zidan g'oyib bo'lishlari mumkin emas derdi ammo bu voqeaning yagona izohi bor u ham bo'lsa alloh taolo suyukli payg'ambarini dushmanlarining ixtiyoriga topshirib qo'ymasdi ha buyuk alloh habibi adibini dushmanlariga taslim etmaslikni iroda qilgan bo'lsa odamlarning ko'zi ko'r qulog'i kar bo'lib aqli ishlamay qolishi hech gap emas ular ketgach -ket -ket, hazrati abu bakr yengil nafas oldi xursand bo'lib rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yuzlariga qaradi rasululloh sallallohu alayhi va sallam yo abu bakr ikki do'stga ta alloh taolo ham do'stlik qo'lini uzatib tursa kim bizga tahdid sola olardi ulardan qo'rqishga hojat qolarmi dedilar bu paytda makka g'alvirdan o'tkazildi ostin ustun qilindi qidirilmagan tekshirilmagan bironta ham xonadon qolmadi savr tog'idagi g'orni hisobga olmaganda hammayoq o'ta jiddiylik bilan qarab chiqildi ammo ular hech yerda yo'q go'yo qush bo'lib uchib ketganday edilar hazrati abu bakrning o'g'li abdulloh tun yarmidan oqqanida savr tog'idagi g'orga keldi otasi bilan rasululloh sollallohu alayhi vasallamga kunduzi bo'lib o'tgan voqea hodisalarni birma bir, -bir so'zlab berdi uydan ovqat keltirgan edi berdi shundan keyin hali tong otmasdan turib xayrlashdi va uyiga qaytib ketdi u ketganidan keyin hazrati abu bakrning cho'poni amir ibn fuhayra qo'ylar suruvini haydab abdulloh o'tgan yo'llardagi izlarni yo'qotdi bu qo'ylar ikki yoru g'orning sutga bo'lgan ehtiyojlarini ham qondirdi g'orga payshanba kuni kechqurun kirilgan bo'lsa juma shanba va yakshanba kunlari ham shu zayl o'tkazildi 3 kun davomida uydan ovqat tashib turildi yangi yangi xabarlar keltirildi makkaliklar hamon ularni qidirayotganlari xanus umidsizlanmaganlari bildirildi uchinchi kuni ovqatni asmo olib keldi ammo ovqat solingan xalta bilan meshning og'zini nima bilan bog'lashni bilmay biroz bosh qotdi so'ngra hech ikkilanmay belbog'ini yirtib ikkalasining ham og'zini mahkam bog'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni kulimsirab kuzatib turar edilar unga jannatda ikki belbog' ehson qilinajak deb marhamat qildilar shu kundan boshlab asmo zotun nitoqayn ya'ni ikki belbog'li xonim deb ataladigan bo'ldi ovqatlar olindi ko'p o'tmay abdulloh hazrati abu bakrning olti ming dirhamga yaqin jamg'armasini olib keldi otasiga topshirib vidolashdida qaytib ketdi endi abdulloh ibn urayqitni kuta boshlashdi u tuyalarni olib kelsa shu bilan bu tarixiy safar boshlanajak edi abdulloh ibn urayqit mushrik edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan hazrati abu bakrning qayerdaliklarini besh qo'lday bilardi ularni topgan kishiga va'da qilinayotgan mukofot unga yo'lboshchiligi evaziga beriladigan haqdan kamida o'n marta ortiq edi shunday bo'lishiga qaramay nima uchun ular haqida mushriklarga xabar bermadi unga omonat qilingan sirni saqladi ularning qayerda ekanliklarini bildirish abdulloh uchun hech qanday qiyinchilik tug'dirmasdi holbuki yo'l boshlab borish g'oyat xavfli va mushkul bir ish edi uning ustiga qurayshlilar bilib qolsalar hujum qilishlari muqarrar bo'lib yo'ldayoq o'lib ketishi juda bo'lmasa ushbu ishi uchun ayovsiz jazolanishi hech gap emasdi kamida to'rt yuz oltmish chaqirimlik yo'lni og'ir shart sharoitlar ostida bosib o'tish va yana makkaga qaytish tashvishichi oldinda kamida yigirma kunlik mushkulot mashaqqatlar bor lekin bu voqelikka qaramay sog'lom fikrli durust axloqli inson bo'lgan abdulloh ibn urayqit payg'ambarimizga ko'maklashishga jazm etgan edi g'orda kechgan uch kechayu uch kunduz gap so'zsiz sukut saqlab o'tirishmagandir albatta ammo mazkur muddat davomida qanday suhbatlar o'tgani haqida ma'lumotlar saqlanib qolgan emas imom buxoriy va boshqa muhaddislarning kitoblarida hazrati abu bakrning bu tarixiy safar haqida berilgan ma'lumotlarda ham g'orda bo'lib o'tgan suhbatlarga doir hech gap yo'q payg'ambarlarning eng buyugi sallallohu alayhi va sallam bilan insonlarning eng ulug'i roziyallohu anhu oralarida sir bo'lib qolgan bu voqelik bir qarashda tom ma'nodagi mashaqqat to'la kunlar edi ammo ma'no jihatidan favqulodda boy so'z bilan ta'riflab bo'lmaydigan darajada fayz va barakaga to'liq kunlar bo'lgan payg'ambarimiz ushbu voqelikni qisqagina shunday izohlagan edilar hech siqilma alloh biz bilandir va yana ey abu bakr ikki do'stga alloh taolo ham do'stlik qo'lini uzatib tursa bu o'rinda sukot saqlashdan o'zga chora qolmaydi bu yerda oddiy ko'ngillar qanot qoqolmaydi rasululloh sallallohu alayhi va sallam va u kishining sevimli do'stlaridan boshqa jami insonlar bu ma'no olamining orqasida saf bog'lab turishga majburdirlar 3 kun davom etgan ammo tarifi 3 asrga ham sig'maydigan bu hayotni oddiy so'z bilan bayon etish amri maholdir hazrati abu bakr shu bois bo'lsa kerakki hayotining baxtiyor damlari haqida hech kimga hikoya qilmaslikni afzal ko'rgan edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam uchun meroj kechasi qanday ahamiyatga ega bo'lgan bo'lsa hazrati abu bakr uchun ham ushbu kunlar shunchalik aziz edi muhammad ummati orasida boshqa hech kim bunday sharafga muyassar bo'lmagan bo'lmas ham edi g'orda o'tkazilgan kunlarning har bir daqiqasi ma'no jihatidan bir yetuk insonning umriga teng edi hazrati hadicha onamiz ummat orasida ilk iymon keltirish sharafiga sazovor bo'lib qanday ulug' va tengsiz martaba egasiga aylangan esa hazrati abu bakr ham bu hijrat safarda payg'ambarimizga yo'ldosh bo'lishdek beqiyos bir martabani qozongan edi bu do'stlik islomdan oldin boshlangan umr bo'yi eng mukammal tarzda davom etgan vafotlaridan keyin oxiratda ham qalin do'st bo'lib qolishlari shubhasizdir insonlarga buyuk o'rnak namunasi bo'lgan hazrati umarday ulug' zot abu bakrning g'orda o'tgan bu baxtiyor damlari haqida bunday degan edi xudo haqi abu bakrning g'orda o'tkazgan ushbu bir kechasi umardan va umar oilasidan ham xayrliroqdir abu bakrning g'orda o'tkazgan bir kuni umardan ham oila a'zolaridan ham xayrliroqdir ibn kasir siyar ikki ikki asmo bunday deydi -de -de. otam pullarining hammasini olib ketgan edi bobom abu hofi ranjidi o'ylashimcha u sizlarni og'ir ahvolga solib ketdi dedi bobomning ko'zlari ojiz edi bir xaltacha chag'ir tosh yig'dim otam pullarni saqlaydigan to'rvaga soldim og'zini mahkamlab berkitdim so'ngra uni bobomga ko'rsatdim qo'llariga tutqazdim qarang bobojon mana pullarning hammasi shu yerda turibdi dedim bobomning ko'ngli joyiga tushdi juda soz sizlarga shuncha pul tashlab ketgan ekan endi xotirjam bo'lsam ham bo'laveradi bu pullar sizlarga yetib ortadi ham dedi holbuki otam bizga hech narsa qoldirmagan edi men bu ishni bobomni yupatish uchun qilgan edim hazrati abu bakr bu safarga chiqarkan bolalarini pulsiz och va beiloj parishon holda tashlab ketibdida deb o'ylanmasligi kerak pulining hammasini olgani bilan uyida yana bir suruv tuya qo'y oziq ovqat va kiyim kechak qoldirgan edi u zamonning shart sharoitlari bilan qiyoslansa bir oilaning maishatiga yetarli darajada edi bugungi kun odami u paytlardagi voqealarga baho berishda har narsa bozordan pulga sotib olinadigan bugungi holatga solishtirilmasligi kerak bundan tashqari abu bakr tez orada oilasini ham madinaga ko'chirib ketish niyatida edi Dar haqiqat, oradan hech qancha vaqt o'tmay ularni ham yoniga oldirdim. mana shu sabablar tufayli uyda pul qoldirishiga zarurat yo'q edi yana bir boshqa mulohaza shuki abu bakrning yo'lga olib ketgan bu 6000 dirham puli eslarini yo'qotib qo'yar darajadagi katta sarvat edi bemalol bir necha kishini boy qilib yuboradigan miqdor edi kim biladi ehtimol yo'lda ularni tutib qurayishga qaytarib topshirishni ko'zlagan biror guruhga duch kelishar <laughs> shunday hol ro'y bersa bu pullarni berib qutulib ketish xayoli <laughs> ham yo'q <laughs> emasdi yo rasulli mahabbat yo rasulli salim habib